Salam muhlislar. Ushbu videoda internet to'g'risida qiziqarli faktlar keltirilgan. Bugungi kunda internet nima ekanligini bilmaydigan insonni topish juda qiyin. Butun dunyo bo'ylab minglab, balki millionlab odamlar internetdan hatto televizorga nisbatan ham ko'proq foydalanadi. Zamonaviy dunyo oxirgi 30 yil ichida internetsiz hayotni tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada o'zgarib ketdi. Bugun internet deb ataluvchi HTML protokoli aslida yadroviy mavzular tadqiqotlarining natijalaridir. Dastlab hujjatlar almashish uchun o'ylab topilgan edi. U gipersilkalardan foydalanishda jamlangan. Mana loyihadan keyin dunyo uzra o'rgimchak to'ri tug'ilgan. Bugungi kundagi internetning asosida yotuvchi texnologiya uzoq 1960 yillarda Massachusetts texnologiya institutida tug'ila boshlagan. Jo'natilgan dastlabki xabar log so'zi bo'lgan. Nima uchun deysizmi? Foydalanuvchi login so'zini yozmoqchi bo'lgan, ammo G harfi tarmoq uchun o'ta og'irlik qilgan va tarmoq o'chib qolgan. Dunyodagi birinchi internet sayt 1990 yilda yaratilgan. Aniqrog'i, brauzer nima va uni qanday o'rnatish kerakligi hamma shunga o'xshash foydali ma'lumotlarni o'z ichiga oluvchi oddiy bir sahifa bo'lgan xolos. Afsuski, internet tarixidagi ilk sahifa saqlab qolinmagan. Dunyo tarmog'i paydo bo'lganidan keyin oradan atigi 4 yil o'tib, foydalanuvchilar soni 50 millionga yetgan. Bunday auditoriya to'plash uchun telefon foydalanuvchilari orasida 70 yildan ortiqroq, radioda deyarli 40 yil, televideniyaga esa 13 yil vaqt kerak bo'lgan. Hozirgi kunda esa, masalan, Angry Birds o'yini yaratilganidan keyin 35 kundan keyin bu o'yinning dunyo bo'ylab 50 milliondan ortiqroq odam o'ynagan. Bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda va messenjerlarda kundalik muloqotda foydalanadigan smayliklar 30 yillar avval paydo bo'lgan. Dastlabki smaylning tarixi juda oddiy. 1979 yilda elektron tarzda uzatilgan hissiyotni aks ettiruvchi belgi Kevin Mackenzie'ga tegishli. U quyidagicha ko'rinishda bo'lgan. Chiziqcha va skobka. U odam qiyofasiga kam o'xshagani uchun oradan 3 yil o'tib Scott Fallman yaratgani mana bu ko'rinishda bo'lgan. 2 nuqta, chiziqcha va skobka. Ushbu smile me'yor bo'lib qolgan. Demak, smile'ning muallifi dasturchi Scott Fallman hisoblanadi. Video materiallar soni bo'yicha eng jadal rivojlanayotgan servislardan biri YouTube. Bir kunda joylashtirilgan barcha roliklarni ko'rib chiqish uchun bir kishi taxminan 16 yil vaqt sarflashi kerak. Web kamera birinchi marta Cambridge universitetida sinovdan o'tkazilgan. Qanchalar g'alati bo'lsa ham, u oddiy qahva qaynatkichga qaratilgan. Olimlar shu tarzda o'rnidan turmay qahva tayyor bo'lishini monitorda kuzatish uchun foydalangan. Oradan 8 yil o'tib, shu qahva qaynatkich kim ochdi savdosida taxminan 200 ming Rossiya rubliga sotib olingan. Internet tarmog'idagi birinchi reklama e'loni 1994 yilda paydo bo'ldi va u bugungi kundagilardan hech qolishadigan joyi yo'q. Reklama kompaniyasi YouWill deb nomlangan va reklama beruvchining bosh sahifasiga yo'naltirilgan. Har kuni jo'natiladigan 247 milliard elektron xatlarning ichidagi 81% soft spam. Internetga kirishni tarqatish bo'yicha dunyodagi birinchi o'rinda Bermud orollari turadi. Shunisiga e'tibor beringki, Yaponiyadek juda rivojlangan mamlakat bu borada 22-o'rinda turadi. Google bosh sahifasi hozirgi taqchil ko'rinishga ega bo'lishining asosiy sababi shundaki, Google yaratuvchilari HTML belgilari tilidan bexabar bo'lgan va oddiy interfeysni tez yaratish istagida bo'lishgan. Aslida ular hatto submit tugmachasini ham uzoq vaqt shakllantira olmaganlar. Izlashga buyruqni klaviaturadagi enter tugmachasini bosish orqali jo'natishganlar. Bosh sahifa esa birgina izlash misrasidan iborat bo'lgan. Juda g'alati eshitilsa ham shuni aytish kerakki, dunyo tarmog'i maxsus kalitga ega bo'lgan 7 kishining himoyasi ostida. Bu maxsus shifr qismlarini saqlaydigan elektron kartalardir. Hakerlar tomonidan global tajovuz uyushtirilgan taqdirda ismlari sir saqlanib kelayotgan shu 7 kishi tarmoqni o'chirib qayta yoqish uchun darhol Amerika harbiy bazasiga yetkaziladi.